kimyoviy muvozanat 40 test a modda b modda bilan reaksiyaga kirishadi va C modda va d modda hosil bo'ladigan muvozanatdagi jarayon moddalarning demak muvozanatdagi konsentratsiyalari berilgan n a d m nazariy amaliy dastlabki va muvozanat muvozanatdagi konsentratsiyalar dastlabki ya'ni dastlab muvozanatda turgan to konsentratsiyalari to'qqiz bir olti olti bundan kmi top olishi mumkin s ni d ga ko'paytmasini a ni b ga ko'paytmasiga bo'lamiz km barobar s ko'paytirilgan d taqsim a ko'paytirilgan b demak 6 ko'paytirilgan 6 bo'lingan 9 ko'paytirilgan 1. bu yerdan kelib chiqadiki 4. km temperatura o'zgarmas bo'lgan holatda o'zgarmas bo'ladi agar sistemada temperatura o'zgartirilmagan bo'lsa km o'zgarmas to'rtga teng endi shu sistemada b moddaning sakkiz mol b moddadan sakkiz moyl qo'shildi b moddaga sakkiz mol qo'shilsa bu ham to'qqiz bo'lib qoladi keyi keyin bu muvozanatda bo'lmaydi bu sistema va muvozanatdagi konsentratsiyalar dastlabkiga ko'chirib yozamiz to'qqiz moyl a moddadan bor b moddaga birdi sakkiz qo'shildi to'qqiz bo'ldi olti olti bor bulardan b modda qo'shilsa sistema b moddani kamaytirishga harakat qiladi ya'ni o'ng tomonga siljiydi muvozanat. 1 mol b moddadan 1 mol a moddaga 1 mol b modda to'g'ri keladi reaksiyaga kirishadi va C moddadan ham 1 mol hosil bo'ladi d moddadan ham 1 mol hosil bo'ladi agar b moddadan X mol reaksiyaga kirishsa a moddadan ham X mol reaksiyaga kirishadi va C moddadan X mol hosil bo'ladi va d moddadan ham X mol hosil bo'ladi 9 minus x 9 minus x 6 plus x va 6 plyus x muvozanat konsentratsiyalarga teng bo'ladi muvozanatdagi konsentratsiyalar quyidagicha bo'ladi endi km topish uchun yana xuddi shu formuladi foydalanaman s ni d g ko'paytmasini a ni b ga ko'paytmasiga bo'lishim kerak s ni dg ko'paytmasi 6 x ko'paytirilgan 6 plyus x demak 6 plyus knin kvadrati bo'ladi ikita sonni bir biriga ko'paytiramiz kvadratiga teng 9 minus ni kvadrati bo'ladi va teng 4 ga bo'ladi demak 4 2 ikkini kvadrati ikki tomonni ham ildiziga olaman demak 6 plus k taqsim to'qqiz minus x barobar ikki qoladi demak 18 sakkiz minus ikki k barobar olti plyus x ksga va 2x bu yoqqa plus bo'lsa, 6 minus bo'lsa, bu tomonga 12 barobar 3x qoladi va x barobar 4 chiqadi ya'ni 9 dan 4 ni ayirsam 5, 9 dan 4 ni ayirsam 5, 6 ga 4 ni qo'shsam 10, 6 ga 4 ni qo'shsam 10. 10 o'nni kvadrati 100, 5 beshni kvadrati 25, besh yuzni yigirma beshga bo'lsam to'rt km o'zgarmagan d moddaning konsentratsiyasi demak sistema hosil bo'lgandagi yangi muvozanat holatdagi d moddaning konsentratsiyasi d moddaning konsentratsiyasi o'nga teng yangi muvozanat holati demak s javob olishimiz kerak o'n